ayollar ham bu. Kızımını Türkiye'ye jönetsem buladı mı? Yaramlı yangilazlik maşta hozir. Bir tepkende bo'ldingiz, yuzimga tupurib yuborganday bo'ldingiz. Shuni hozir erkak odam yozganmikan yoki ayol kishi yozganmikan? Agar erkak odam yozgan bo'lsa, buni ochib qarab qo'ysinlar. Erkak odam qizini Turkiyaga, Dubayga ishlagani jo'natmaydi. Erkak hamiyati bor odam xotinini ko'chaga chiqarmaydi, umuman ayolini ko'chaga chiqarmaydi. Men alam qilgandan aytaman. Yangi yo'l xalqini ichida rosa ko'payib ketdi. Xotini, qizi, kelini Turkiyaga ketganlar. O'zini eri, qaynatasi, akasi bilet olib jo'natib yuboribdi. Erkak bo'lmay o'ldigiz keladi. Erkak xotinini ko'chaga chiqaradim ishlagani, bor pul topib keldim. Xotinim pul jo'natyapti, mana uylarni quryapman, uy yoqqim. O'zingga qabr ko'vla erkak. Xotining topgan puliga uy qurmasdan. Erkak emas, eshak devorgiz keladi. Odamni agar qalbda zarracha bor-ku hamiyat bo'lsa, ayolini Turkiyaga jo'natmaydi. Halol emas o'sha narsa. Erkak kishiga xotini bilan birga mehnat qilmasdan xotinini o'zini topgan pulini yeyishlik shar'an halol emas. Xotinni Turkiyaga jo'natish umuman qiyin. Agar kim jo'natmoqchi bo'lsa, biletini yirtib tashlasin yoki qaytarib topshirib olsin. Musulmon ham shunaqa bo'ladimi? Yangi yo'lni yarimidan ko'p Turkiyada yuribdi. Uyalmaysizlarmi, ey? Aytinglar qo'shinglar bo'lsa ham, ey, qanaqa erkaksan? Turkiyaga jo'natib yuboribdi. Yana gap nima? Turkiyaga borganlarni bilyapmiz, eri bo'lib turib, erga tiyib olgan, aniq qilib olgan. Ey, ahmoq, qarindoshing yuribdi. Qaytar unda, bor olib kel unda. Turkiyaga borganiga ishonch yo'q deb gap qilamiz hammamiz. Turkiyaga borganda bir narsani o'rganib kelyapti, yangi yo'l buzilib ketyapti. Ye? Bunaqa savol avvalambor o'rinli savol. Lekin kim agar qizini, xotinini, opachasini, singlisini, kelinini Turkiyaga jo'natayotgan bo'lsa, ham iltimos qilaman, ham shariat nomidan buyuraman. Yaxshi emas. Durust emas. Halol emas, unaqa qilmanglar, biz erkakmiz. Erkak kishi o'zini ahli oilasini, o'ziga tegishli ayollarni o'zi boqa bilish kerak erkak kishi. Agar xotini ko'chada ishlab erini boqadigan bo'lsa, erkakni erkak emas degani rostmas. Agar o'sha erkak bo'lsa, men erkak emasman. Boshqa jinsdanman. Xotinining orqasidan kun ko'rayotgan erkak erkak bo'lsa, agar men erkak jinsidan emasman. Islom orqiladi bunaqa narsadan. Yaxshi emas. Kim agar shu yo'lda ketayotgan bo'lsa, qaytarsin. Erkakga ish yo'q edi, ayollarga ish bor dedi. Nimaga ayollarga ish bor? Nima ish qiladi u? Erkak qila olmaydigan nima ish qiladi? Bitta ish qiladi erkak qila olmaydigan. Men ayollarni bir narsa demoqchi emasman. Prosta o'shalarning gapidan kelib chiqayotganman. O'zing borib ishla.